Bristol bilim yurti o'qituvchisi Jo House hech qachon koronavirus testidan o'tmagan. Shifoxonaga yotishga ham ehtiyoj sezmagan. Lekin kasallikka chalingandan mana 6 oy o'tib, hanuz ishlamaydi. Tez-tez nafasim siqiladi. Hamisha o'zimni holdan to'ygan his qilaman. Diqqatimni jamlay olmayman. Xotiram yomonlashgan. Taom yutishga qiynalaman. Yuragim tez uradi. Bo'g'inlarim og'riydi. Hozirda tadqiqotchilar shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotib chiqqan yoki kasalligi test orqali tasdiqlanmagan va yo o'rtacha o'tgan bemorlarda uchraydigan uzoq muddatli asoratlarni o'rganmoqdalar. O'rganishlardan ma'lum bo'lishicha, virus keng miqyosda inson miyasi, oshqozoni, nafas olish qobiliyati, yurak faoliyati va hatto terisiga ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, bu alomatlar ba'zida yo'qolib, ba'zida qayta qo'zg'ab turadi. Yana bir muhim tomoni, uzoq muddatli COVID asosan 4 turda kechishi mumkin. Reanimatsiyada qo'llanilgan usullar zarari, qattiq holdan toyish va COVID umumiy alomatlarining uzoq muddat davom etishi. Biz bu kabi alomatlarga ega odamlar haqida batafsil ma'lumot yig'moqdamiz. Bu bizga muammo tabiatini tushunish va o'rganishga yordam beradi. Insonlar haqiqatan ham kasallikning bu 4 turdagi alomatlarini boshdan kechirmoqdalarmi va bu farqli alomatlarni qanday davolash kerakligini ishlab chiqishga yordam beradi. Lesli Maknever ham COVID-ga chalinganidan 7 oy o'tsa-da hanuz o'zini holsiz his qiladi. U uzoq muddatli COVID-ni boshdan kechirganlarni qo'llash tashkilotida ishlaydi. Tashkilotga 5000 inson a'zo. Unga ko'ra, virus insonlarga ham ruhiy va ham jismoniy zarar yetkazadi. Taxmin qilinishicha, hozirda Angliyaning o'zida uzoq muddatli COVID-ni minglab odamlar boshdan kechirmoqdalar. Angliya sog'liqni saqlash tizimi rahbari ularga yordam berish uchun maxsus tibbiyot markazlariga 13 million dollar ajratilishini aytgan. Faollar bu kabi tizim butun mamlakat bo'ylab joriy etilishi kerak deyishmoqda.